Kelin degan ertalab vaqtli turib, choylarni, dasturxonni tuzab, qaynota qaynanasini kutib olmaydimi? Qachongacha o'zing qilasan? Ha, men qilaveraman dadasi. Mana shunaq qilib erkalatib yuborgansan. Qo'lidan esa telefon tushmaydi. Ha. Yoki o'zim gapiraymi qattiqroq? Yo'q, qo'ying. Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Ha, o'zim qilaveraman. Menga qiyin emas. Unaqa erkalatavermagin ko'p. Xo'p, dadasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va alaykum. Ha, qizim, uyg'ondingizmi? Ha. Keling, nonushta qilamiz. Akmaljonni ham chaqiring, nonushta qilamiz. Xo'sh chiqyaptilar. Oyjon, agar esingizda bo'lsa, bu uyda kelin bor. Nonushtani ham o'zi har doim ertalab turib o'zim qilaman. Bugun uxlab qolmasam shunchaki. Siz o'zingizni o'rintirib qo'ymang. Agar ataylab o'g'lingiz bilan oramizga sovuqchilik tushirish uchun qiyotgan bo'lsangiz, ayting. Bu nima deganingiz, kelin? Axir sizga qarashyapti-ku. Bu rahmatni o'rnigami? Kimnidir qarashiga ehtiyojim yo'q, dedi jon. Shunchaki ovora bo'lmasinlar, deyapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi dam oldingmi? Rahmat, ha. Mana, choydoning. Yo'q, rahmat. Sizlar ichoringlar. Men ishga tez bormasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol o'tiraveringlar. Kech payt ko'rishamiz. Mayli. Yaxshi o'tiring. Yaxshi boribdi. O'g'lim yaxshi boribdi. Xo'p. O'g'lingiz hech narsa yemay ketdi-ya. Hozir. Oyim qo'ng'iroq qildilar, gaplashvaring. Ay, kelin, haligi aytgancha men nonushta qilmayman. Voy, to'g'ri. Ko'rdingmi? Bu nima degani? Ha, bu degani dasturxonni yig'ishtirib qo'yasiz o'zingiz deganida. Nima bo'lardi? Kelining rasa erka bo'lib ketmayaptimi? Unaqa emasdi-ku. Ha, mayli. Nima ham derdik? Shu telefonga ko'p ovora bo'lib qolyapti-da. Qachon qarasang, qo'lida telefon. Ertalabdan kechgacha hamma joy botib yotibdi. Unga yaxshilab o'zing tushuntira olmasang, mana men aytaman. To'g'rilab tushuntirib qo'yaman. Qo'ying dadasi, yana xafa bo'lib qolmasin. Shunaqa qilaversang, men senga aytsam, ertaga boshingga chiqib oladi. Kelin seni xizmating emas, sen kelinni xizmatini qiladigan bo'lib qolasan. Ha, mayli. Qo'ying dadasi. Yana xafa bo'lib qolmasin. Akmaljon bilan munosabati yaxshi. Ro'zg'or ishlari bo'lsa, o'zim ham qilib qo'yaman. Munaqada o'rgatib qo'yasan, xotin. Mayli, qo'yavering. Dasturxonga qarang yaxshisi. U bu narsa yeng. Ertalabdan asabim buzdilaringda. Alloh akbar. Voy. Kelin. Siz ham ayizga o'xshab har xil ovqat tayyorlashni o'rganib qo'ysangiz yaxshi bo'larmidi? Qarang, bizni xotinni qo'li qanaqa shirin. Qanaqa chiroyli ovqatlar qilyapti. Yaxshi-ku dedi, yoqmadimi sizga?
Yo, yaxshilik yaxshi-ku. Lekin kelinimiz tezroq katta hayotga tayyorlansin deyman, o'g'lim. Endi vaqt soat kelganda o'rganardi-da. Iya, vaqt soat qachon keladi? Birinchidan, erga tegayotgan payt o'ylash kerak-da. Ro'zg'or qilishni. Ertingdan farzandli bo'lsa nima bo'ladi? Dadas, qizishmang. Xudo xohlasa o'rganib oladi. Bilmadim-a. Bu turishda hollaring ne kechadi bilmayman. Ovqatingni yemaysanmi? Alo? Nima deysiz? Olo ovqatingni yegin. Telefonga qarab o'tiravermasdi. Hech bo'lmasa dasturxonning boshida telefonni yig'ishtirish kerak. Yegim kelmayapti, nima qildi? Barbar, hech bo'lmasa dasturxon hurmati, telefoningizni qo'yib tursangiz yaxshi bo'lardi. Ay, yaxshi mana. Nima qilyapsan? Hech narsa. Mendan nimanidir yashiryapsanmi? Nimani yashirardim? Yo'q. Nimaga bo'lmasa buni qishib qolantirib qo'yyapsan? O'zingiz har xil narsalarni o'ylayapsiz. Shunchaki oldim xolos. Nima, janjallashgingiz kelyaptimi dasturxon ustida? O'zi har doim shuna qilasiz. O'zing majbur qilyapsan. Olib o'tir. Faqat gumon qilishni bilasiz-a? O'zingizning fikringiz umuman yo'q. Yoqimli ishda. Menga qara. Menga qara. Bola. Mayli. Hali yosh. Faqat kelin bilan chiroyliroq gaplashsang bo'larmidi? Buningiz bilan chiroyli gaplasha olmaymiz menimcha, dada. Unaqa dema. Erkak kishining jahlida shayton hiyla qilar ekan. Unaqa paytda doim o'zingni qo'lga ol. Buni ustiga ayol kishiga qo'rqpol muomala qilishni o'zini noto'g'ri. Xo'p dedi. Mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. Olinglar ovqatni. Nima yemayapsizlar? Olinglar. Ol o'g'lim. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom o'g'lim. Ki? Yana o'zingiz ish qilib o'tiribsizmi? Ha, endi nima qilay? Kelindan foyda yo'q. A, kelinlaringiz qarashmayaptimi? Ular o'zini telefonidan ortmaydi. Shu akalarimga ham hayronman. Shu hech qachon e'tibor berishmaydi sizga. Nega endi shu kenayimlarga, qotillariga aytishmaydi? Yordam beribor, oyimlarga o'zlari qiynalarlar deb aytishmaydi. Nimaga? Shunga men ham hayronman. Oyjon, dadamlarga aytsangiz bo'lardi, dadamlar hech bo'lmasa gaplashib qo'yardilar, tergab qo'yardilar. Siz indamayapsiz. Endi ayollarning ishiga dadang aralashmay qo'ya qolsin deudimda. Men ham endi kelinam birovni bolasi, dilini og'ritib qo'ymay deyman-da. Endi haligi erkaklar aralashish kerak edi. Akamlar hech bo'lmasa gapirmaganga yarasha dadam gapirsalar bo'lardi. Ta'sir qilmaydi unga, befoyda. Shuncha gapirsang ham ta'sir qilmaydi. Har doim, har kuni shu yerdasiz. O'zingiz ovqat tayyorlagan, o'zingiz yig'ishtirgan. Bunchalik erkalash yaxshi emas. Kelinni qattiqroq ushlash kerak. Urushsa ham mayli, lekin ertaga sizlar ketsanglar nima bo'ladi? Baribir ertaga farzandli bo'lishi bor.
Farzandlar tarbiyasiga qanaqa qarashadi? Ertaga ularni ko'rgan farzand ulardan o'rni olib xuddi shunday tarbiya topadimi? Xuddi o'ziga o'xshagan bo'ladi-da. Nima deysan endi? Shuncha gapirdik, foydasi yo'q. Hamma tarbiya, hamma odob oiladan-ku? Endi nima qilay? Oilada muhit qanaqa bo'lsa, farzand ham shunga qarab intiladi-yu, to'g'rimi shundan o'rganadi? Endi uyda shunaqa tarbiya ko'rib kelganda, onalari tarbiya bermagan. Nima deysan endi, o'g'lim? Ha, mayli oyi, endi. O'zingizni charchatib qo'ymang faqat. Sizga yordam beraman xolasiz. Nima qilay? Ha, yo'q. Qo'y bolam. O'zim qilaman. Menga kerak emas. Men ham o'zi kuni bilan uyda bo'lsam. Ermay qilib o'tiribman-da. Ovqat zo'r qilar ekan-a? Ha, mazza qilib keldik-a. Bahonada aylanib keldik. Yaxshi bo'ldi. Har kuni shu yerga boramiz shekilli. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Assalomu alaykum. Ke o'g'lim. Voy, ke o'g'lim. Yaxshi borib keldingmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Qalay o'zingiz? Ha, yaxshi, o'tiribmiz. Bo'ladi. Iye. Ovqat yo'qmi bugun? Bilmadim. Biz ko'chada ovqatlanib keldik. Qani erkak keliningiz? Ichkarida bo'lsa kerak. Zilola. Zilola. Hola bi. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Nima ovqat qildingmi bugun? Ovqat qilmadim. Oyjonlar ham ko'chada ovqatlanib kelishdi. O'shanga biz ham ko'chada ovqatlanib kelamizmi deb aytmoqchi edim. Shuni uyga kelganda aytasanmi? Nima, uyda bular ko'chada ovqatlanib kelsa uyda ovqat qilmaslik kerak deganimi? Har kuni uyda qozon qaynash kerak, tushundingmi? Bo'ldi, xo'p, asabiylashmay bitta ovqat ekan-ku. Qanaqasiga bitta ovqat? Atrofni qara, uyni qara. 3 kunlik ish bor uyda. Bo'ldi, ertaga uy tozalovchilarni chaqiraman. Hali ulgurmagandim-da. Yo, sen o'zi uyda nima ish qilasan-ki, qilinmagan ishlarga ulgurmaysan? Shuni ayt menga. Hech qayer tozalanmagan. Ha, keyinchi biz uyimizga kimdir tozalagani kelmagan. Tushundingmi? Bo'ldi, xo'p, nimadir buyurtma qilib yubormiz. O'g'lim, onang bor. Yoshgina, chaqqongina. Qilaveradi o'zi. Qo'y sengchi kelinni. Qo'y, damin olsin, ishini qilsin, telefonni chiqalasin. Endi aralashmang dedi. Shuncha qarshilik qilyapsiz. Buningiz o'zidan ketdi. Yo. Odamga o'xshab ishlarini qilib oyim yonlariga kirsin yoki narsalarini yig'ishtirsin-da ketsin. Bu nima deganingiz? Nima deganim bu? Qiladigan bo'lsa uy ishlarini qilgan odamga o'xshab. Akmal. Bolam, yoki ket. O'g'lim. Qizishma. Dada, iltimos. Bo'ldi endi. Aralashishni ham chegarasi bor. Bitta ovqat aralashmay... uchun urushmaysiz-ku endi. Nima bitta ovqat? Uyni qara, aylanib chiqqin. Hamma yoq rasvo bo'lib yotibdi. Bo'ldi, bolam. Qizishmagin. Endi oyim seni xizmatkor emas-ku? Men hali hech kimni xizmatkor deganim yo'q-ku. Hamma olgan narsalarni joyiga qo'ysa, shu uy toza bo'ladi. Tushundingizmi? Men ham bu yerda cho'rimasman sizga. Endi nima deysiz dada bunga? Yig'ishtirish kerak, oyi. Oyisini chaqiringda berib yuboring, bo'ldi. Menga kerak emas. Voy. Dadasi. Rostdanam. Shularni ajrashtirib yuborganimiz yaxshimi ekan? Bularni bunaqa yashashi bo'lmaydi. Ey! Kallang bormi seni? Ha, nima? Axir men ham charchadim. Men ham o'zimga yarasha orzu havaslarim bor. Ha, men ham kelinim meni xizmatimi qilsin deyman. Qachongacha men xizmatini qilaman kelinni? Ha, og'izda onson. Ajraldi, ketdi. Bu insonning taqdiri axir. Oila muqaddas narsa, biz buni saqlay bilishimiz kerak.
to'g'ri yo'lni ko'rsatib kelayotganga. Ajratib yuborish o'yinchoq emas. Qara uyni bir kunda qanaq tozalab qo'yibdi. O'g'ling ertalab gaplashibdi. Bo'ldi, oxirgi ogohlantirish beribdi. Kelinni o'zi aytibdi. Yana bir marta xato qilsam, o'zim ketaman debdi. Shuncha o'zgarish bo'ldi-ku. Nima yetmayapti senga? To'g'ri, o'zim ham xafa bo'lib yurgandim. Lekin ot aylanib qozig'ini topgandek, kelinimiz ham haqiqiy ro'zg'or yoki haqiqiy turmush yo'liga kiribdi. Xursandman. Bilardim yaxshi bo'lishini. Endi yoshligimizda o'zimizda ham bo'lgan-ku. Ha, shunaqa. Hormasinlar, hormasinlar qizim. Assalomu alaykum. Dadajon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qalay bo'lyapti? Ha, yaxshi. Qizim. Labbay. Bilasiz, muzlatgich to'la mahsulot. Kartoshka deysizmi, go'sht deysizmi? Hammasi bor. Xudoga ming qatla shukr. Ha, xohlagan ko'yingiz tusagan narsani pishiring. Bo'ldi, bo'ldi. Shirin-shirin ovqatlar qiling. Agar mabodo bir boshqa narsa kerak bo'lsa, mana sizga pul. Xohlaganingizcha olib, xohlagan narsangizni olib kelib, pishirib yeyishingiz mumkin. Hamma narsa bor-ku, buncha pul nimaga? Bilaman. Baribir o'rganing. Ha, xo'p. Hayotni o'rganing, turmush qilishni o'rganing, chunki bizdan keyin ertaga sizlar qolasizlar. Qiynalmanglar. Hayotda turtinmanglar. Qo'qilmanglar. Rahmat, dadajon. Men xursand bo'ldim sizni oshxonada ko'rib. Rahmat. Bo'pti, qizim. Xo'p. Shu desangiz, qo'shni onlayn magazin ochgandik. Kelinim bilan. Telegramda har xil kiyimlar sotmoqchimiz. Shunga mijoz qidirish uchun shunga avval tanish bilishlardan boshlash kerakmi, deyotgandim. Nima deysiz? Ha, shunaqami? Xayrli bo'lsin. Xayrli. Rahmat. O'zimizni mahallani kelinlarini qo'shing unda. Endi shunaqa-yu. Lekin kimdir qiziqadi, kimdir yo'q. Shunisi ham bor-da, qo'shni. Ana, Akmalxonning xotini bor, Zilolaxon. Ha. Juda shunaqa kiyimlarni yaxshi ko'radi. Ha, yo'q. Aytib ko'ring-chi. Balki olar. Begona qilmaysiz, ham savdo qilasiz. Ha, to'g'ri aytasiz. Nima qilsam ekan? Uyga borib ko'rsammi ekan? Ha, borib ko'ring. Kelin, namuncha telefoningiz tinmaydi? Shu o'lgurni ovozini pasaytirib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Yoki javob bera qoling. Ha, xo'p, oyijon. Bo'ldi, asabiylashmang. Qo'yib bersa umman tinmas ekanda. Interneti yo'q qolgan shekilli. Hozir ko'ray-chi. Ha, bu internetni ham o'ylab topgandan o'rgildim. Qarang dadasi, mana bu bolasini aybini bo'yniga olib qamalib qoldi-da. Endi qamoqda o'tiribdi. Qo'y shu kinolaringni xotin. Ke, boksni ham ko'raylik. To'xtang, bu oxirgi qismi, ko'rib olay. Ertaga ko'rasan. Ha, ertaga qaytaradi-ku shu boksni. Ertaga ko'rasiz. Ertaga ikkita bo'laman. Doim shunaqa qilasiz. Buni jonli efirda ko'rish kerak. Kinoni ertaga ko'rsang ham bo'ladi. Sen uydasan, men ishdaman. Ertaga vaqtim bo'lmaydi-da, ketishim kerak. Bolgariyada bo'lib o'tadigan. Bor, narixonaga kirib ko'r bo'lmasa. Hamma xonada televizor. Xuddi uyda bitta televizor bor deb gapirasan. 15-yilda
Men sizga boya kim ko'rsatdimmi? Xo'sh. Shunga yaxshi internet magazin topdim. Shundan zakaz qilmoqchi edim. Bozorga borib yurmayman, pul bera qoling. Qanaqa internet magazin? Oddiy. Hozir hamma shuna qiladi-yu. Ko'rasiz, o'zingizga yoqqan tanlaysiz. Gaplar eshitilmayapti. Narxlari ham arzon, sifatli. Ham o'zlari olib kelib berishadi, yurmayman. Shunaqami? Saralashsiz o'tganim. Zakaz qilaman. Keli. Bunaqalarning orasida aldoqchilar ham bo'ladi. Aldanib qolmang yana. Ehtiyot bo'ling. Nechta siz shunaqa aldab yurib, pulini olib, molini olib kelib bermayapti. Oyjon, men yosh bola emasman-ku. Uni ustiga birinchi marta emas. Sifatli, ishonchli hammasi. Zo'r kiyimlar ekan. Akmal akamni ham yo'lda urmayin. O'z zo'rga ko'ndirdim. Indama onasi. Bilmasa gapirmasa kerak. Qo'yaver. Yoshlarning ishiga aralashmaqlasan. Mayli. O'zlari. Mayli, lekin hozir kamroqda. Mana. Sen hozir mana shuni olib tur. Qolganini kelganda beraylik. Shuna qilib gaplashgin. Yo bo'lmaydimi? Bo'lmasa mayli. Olib qo'yuring. Boshqa kuni olarman. Yo'q de, boshqa. Qani? Savdo tugagan bo'lsa, televizor ko'raylik. Erkaklar bir zo'zimiz o'tirib. Endi ko'rmaysizmi-da? Shunda endi men chiqib ketaymi? Endi xotinlarni odat shunaqa. Endi bozorda ham bor shu narsa, yarim puliga. Bu rasmga chiroyli qilib tushirib qo'yadi, shuni olgisi keladi odam. Tushunmaydi gapga. Mayli. Mayli, olib ber. Hozir o'zim tushuntiraman. Kelinni qo'yni o'ksimasin. Xo'p. Ha, mayli. Nimasi qiziq shu boksingizni? Undan ko'ra serialga qo'ying. Jim turgin. Ha, bugun oxirgi qismi edi-da, ko'rib oling. Bo'ldi, hozir tugaydi. Bor, sen ham bolalarga qara. Bor dedim. Bor. Qo'ymaysiz ekanda. Shu boksi nimasi ya? Sen nimani tushunasan? Ur! Ur! Oxirga kelib rasvo qildi ya. Uf! Voy kelin! Siz ovqat qilmoqchimidingiz? Ha. Voy, qaramaysizmi? Hamma yoq yoqiydi bo'lib ketgan. Qozon qizib ketgan. Voy, uzr oyijon, esimdan chiqib ketibdi. Ozgina chalg'ib qolibman, kechiring. Hozir borib qarayman. Shunaqa ham bo'ladimi? Gazni o'chirib qo'ydi. Hamma yoni yoqiydi bosib ketibdi. Asal e'tiborliroq bo'lmaysizmi? Sezmayapsizmi yoni hidini? Uzr oyijon, buncha vahima qilasiz. Siz ham endi yoq qizib ketguncha qarab o'tirdingizmi? Ha, o'zingizchi o'zingiz. Telefonga tikilganingiz tikilgan. Shu o'lgur matohga juda ham bog'lanib qolgansiz-da. Bir kun boshingizga yetadi-da shu. Ertalabdan kechgacha shu telefon. Oyjon, bu nima deganingiz? Bo'pti. Boring, ovqatingizga qarang. Xo'p. Voy, kim ekan ana muncha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling kiring. Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz qanaqasiz?
من از لاله خان بیرد مقیگن نرسه لریز آب کلدم. وای رحمت کتکان. صفتگی گپ یخ. همه سزار. ها کرماشین دیوسه بولدم بولد؟ بولد. بیمالال. کرماش ندهیم قول دهیم. جدهیم یخشه. ها یخشه ایکن بلدم. بونچه یخشه. باشقا جوله دنم بیرد مقلودم اوله کماده فقط. Ha, biz tez ishlaymiz-da. Tezda olib keldim mana. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Ah, pulini hozir beraymi yoki keyinroq beraymi? Hozir bersangiz yaxshi bo'lardi. Chunki shu pullarni ishlatamiz deb biz. Ha. Yangi mollar olamiz. Xolajon qancha bo'ladi? 540 ming so'm bo'la. 540 ming. Akimalakamdan sal kamroq olib qolmandi. Nima qilsam ekan? Unaqada mayli, yarmini hozir bering, yarmini keyinroq bersiz ham mayli. Ha, mayli, hozir. Mana. Xolajon yarmi. Mayli, xo'p qizim. Voy xolajon to'xting, hozir. Dada jonim bergan pullari bordi. Hozir. Mana. Dada jon ro'zg'orga deb tashab ketdilar. Qarz bo'lib qolmay. Birato'la but qilib berdingizmi? Mayli. Qarz bo'lish xohlamayman. Juda ham yaxshida. Men borib yangi mollar olib kelaman. Ha. Bo'ldi. Mayli xolajon yaxshi etvaring. Mayli. Rahmat. Yaxshi qoling. Rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Qizim, nima qilyapsiz? Nimadir qilishim kerakmi-da? Hayda, kechga ub ovqat sop qo'ydingizmi? Yo'q. Nega deb so'rasam, g'alati bo'lsa kerak-a? So'ra bo'ldingiz-ku. Hayda, kech bo'lib qoldi. Kechki ovqatga nima yeymiz? Hozir hademay Akmaljon ham ishdan qaytadi. Qorni och keladi. Shunisiga aqlim yetmaganini qarang-na. Ovqat qilgani masalliqlar yo'q. Avval ro'zg'orga qarab qo'yib, keyin gapirsak yaxshiroq bo'lardi. Ha, lekin yaqinda dadangiz sizga bozorlik uchun, ro'zg'or uchun pul bermaganmidi? Uni nima qildingiz? Demak, hisob-kitob qilyapsiz. Internetdan kiyim zakaz qilgandim. Shuni boshlang'ich to'lovini to'ladim. Shu bilan pul qolmadi. Keyin u pulni dadajon o'zingiz xohlagan narsangizni yeying deb berdilar. Lekin u oilani pulaydi. Shunaqamidi? Menga dadajon umuman boshqa gaplarni gapirgandilar. Men ham shu oila a'zosiman deb ishlataverdim. Baribir kiyim olishim kerak edi. Akmal akam yo'q dedilar, shuning uchun dadajon o'zlari berdilar. Ha, xo'p. Ishlatganingiz-ku mayli. Ha, shuni oldiroq aytganingizda vaqtliroq ro'zg'or qilib qo'yardim boshqa. Bo'ldi, oyjon, bunaqa maydalashib ketmang. Shunga shuncha gapirish shartmi? Mana ertaga borib bozor qilib kelsak bo'ladi. Menimcha bir kun ovqatsiz ham amallasak bo'ladi. Mayli qizim. Mayli. Nima ham derdik? Faqat shu sila kiyinsilar-da, men biror bir narsa olmay.
Hay kelin, mana bir tma qilgan ko'ylagingiz kepti. Yo'g'i? 2 million bo'pti ya. Uyalmaysizmi? Men bu ko'ynakni qo'shnimizdan oldim-ku, menga kerakmas endi bu ko'ynak. Ha mana, pochtadan olib kelishdi-yu. Qo'yerga qo'ymay qo'limga tutqizib ketishdi. Biroq sizga oling demadi-ku, oyjon. Voy. Ha bu yurtma qildingiz degandan keyin olib qoldim-da. Pulini ham berib yubordim. Endi men bilmayman. Qayerdan bo'lsa ham pulini topib berasiz. A bo'ldi, xo'p. O'g'lingizdan olvorasiz-da. Voy. Ha uyalmaysizmi? Men shu yoshga kirib hali shuncha bunaqa qimmat kiyim kiymaganman. Voy, nimadan uyalishim kerak, oyjon? Yomon ish qilganim yo'q-ku. Qissam kiyim buyurtma qilmaman. Shunga nima qipti? Endi o'zingiz 2 million kiyim kiymaganingizga alam qilyaptimi? Yoki o'g'lingiz puli ketyapti-da, to'g'rimi shunaqami? Ha, baribir tejab ishlatish kerak. Xarajatlar katta mana. Tejasiz, tejuring, oyjon. Yoshingizdan bir joyga borib qoldi. Voy. Sizga 100 minglik kiyimli ham bo'laveradi. Voy. O'g'lingizdan olasiz pulni. Asta. Yoki dadajonga aytaman, o'zlar to'lab yuboradilar. Hozirgi kelinlarga ham hayronsan. Bezbeta. Yuzimga qarab gapirib ketyapti-ya. Uyalish degan narsa yo'q. Toba. Astagfirullah. Oy. Nima bo'ldi, oyi? O'g'limki. Nimani o'ylab o'tiribsiz? Ko'rmaysanmi kelinni? Nima bo'ldi yana? Yana internetdan bir dunyo kiyim zakaz qildi, 2 millionga ya. Qayerdan zakaz qildi? Shu bilmayman, pochtadan olib kelishdi. 2 million. Men shu yoshga kirib hali bunaqa narxga ko'ylak kiymaganman. Yana bez bo'lib yuzimga qarab, siz bunaqa ko'ynak kiymagan bo'lsangiz, men ham kiymaymanmi? 100 ming, 200 ming ko'ylak kiysangiz ham bo'laveradi deb kirib ketdi. Shunda katta pulga ko'ylak zakaz qilib, endi uyalmasdan sizga shunaqa gaplar gapiryapti. Hada. Yuzimga qarab shu gapni gapirib kirib ketdi. Toba, uyalish degan narsa yo'q. Pulni berdinglarmi? Ha, men berib yubordim-da yonimdan. Endi pulni qaytarib berarkanmi? Men ham shuni so'radim. Aytsam, endi o'g'lingizdan olasiz-da dedi. Yoki dadajonimdan olasizmish. Hoy. Hali ham o'zimga kelmayapman gaplardan keyin. Dadam pulni supurib o'tganlari yo'q-ku? Ha, shuni aytaman-da. Ro'zg'or katta oila bo'lsa. Akam 12 soatlab ishlab pul topadi. Dadam ham shunaqa-ku. Nimaga unaq qiladi? Ertalabdan kechgacha ishlaydi, oila boqaman deb. Bunaqa narsalarni tushunmasa kerak-da. Endi oysi ham erkalatib yuborganda bu kelindi. Akam gapirsa bo'lmaydimi o'zining xotiniga? Tergisi bo'lmaydimi? Shuncha pulga ko'ylak olyapti-da. Voy, bilmayman. Xotinini qilgan ishlari ko'zi ko'rinmaydi buni. Shu bugun kesin o'zim ham gaplashib qo'ymoqchiman. O'zi hech shu kelinlarga yolchimadik-da. Bittasi haligidek TikTokchi. Rasmlarni qo'yib sharmanda bo'lib mana hammaga gap so'z bo'ldik. Bunisichi? Tijoratchi. Ko'ynak olgani olgan, pulni yo'q qilgani qilgan. Yo'q, yana u ko'ynaklarni hech qatga kiymaydi. Bilmayman. Nima qiladi uni? Bekorga chang bosib yotibdi mana javonda. Akam ham qattiq tursa bo'lardi-da. O'ziga ko'rinmasa ham, nima bo'lsa ham baribir. Ular ham pulni osonlikcha topayotgani yo'q-ku. Ha, shuda. Men ham shuni aytaman-da. Bu xotinlarni qilgan ishi hech ham erlariga ko'rinmaydi. Bu vijdon degan narsa yo'q-a. Mayli, oyi, siqilmang. Oyligim olsam, men sizga beraman shu pulni. Voy, yo'q-a. Qo'y, bola. Ha, seni o'zingga yarasha xarajatlaring ko'p. Xarajatlar qochib ketmas, oyijon. Ha, mayli, ishdan kelyapsan. Yur, senga biror ovqat qilib beray. U kelindan foyda yo'q. Xo'p, oyijon, yuring. Yura qol, bolam. Oy. Dadasi, bu kelin ovqat qilmabdi.
Nima ga deb so'rasam? Masalliqlar yo'q dedi. Siz o'tgan kuni bergan pulni internetda buyurtma qilgan narsasiga to'lab yuboribdi. Biroz jahlim chiqdi. Nimasiga jahl qilasan? Keliningdan kutsang bo'lardi. Endi baribir so'rash kerak edi-da. Yo'q, men pulga qizg'onmayapman. Endi shunchaki bizni ota-ona sifatida hurmat qilishni xohlayman. Qo'ysang-chi, xotin. Kelininga yomon emas. Ha nima? Shundoq ham o'zi kuniga 24 soat internetda, Telegramda o'tiradi. Har kun bir muammo bor. U kuydi, bu sindi, u buzildi. Shu kelinni telefonga muhabbatini so'ndirishimiz kerak-da, dadasi. Ha. Menda g'oya bor. To'g'ri aytasan. Rostdanmi? Shunda balki o'zgarar, ha? Hozir. Alo. Ukam? Bormisan? Omonmisan? Senga bir ishimiz tushgandi. Yaxshilik yo'lida. Ko'rsangiz-da, bir soat hamma yoni qidiryapman. Bu ham aytmaydi. Yuzimga qaraydi, kuladi. Qani u deb qidirib asabiylashsam, achki mamti boshimda turgan ekan. Boshimda turgan narsa qidiryotibman. Nima shunaqa yomon bo'ldi? Baqir chaqir. Assalomu alaykum akajon. Va alaykum assalom. Ha, keling. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Ovsinjon, siz yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Biz-ku yaxshimiz. Lekin siz avzoyingizdan yaxshi emasga o'xshaysiz, kelin. Nima muammo bu? Haligi akajon, uzrsizligingizni bilmabman. Oshanchun. Ha, meligimni bilmay qoldingiz. Lekin otanam shu yerdaligini bilsangiz kerak. Yo, boshqa paytam shu muomalami? Ya'ni bizi yo'g'imizda, ha? Yo'q, bu nima deganingiz? Shunchaki shovqin bo'lganiga haligi shart emas. Hammasi shunda oydin bo'lib ko'rinib turibdi. O'zingiz oqlamang. Bu quloqingiz bilan ham, eshitib oling. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, ovozingizni past qilib gaplashing, xo'pmi? Siz bu uyda kelinsiz, boshqa narsaga haqqingiz yo'q. O'rningizni bilib yuring. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar. Menga qarang. Uyda ovozingizni pastroq qilib yuring, xo'pmi? Boshqa narsaga haqqingiz ham yo'q. Siz kelinsiz. O'rningizni biling. Uzr akajon, boshqa qaytarilmaydi. Bo'lmasa vaqtga qarang. Dada, nima ahvol bu? Boshingizga chiqarib olibsizlar-ku buni. Ayli o'g'lim. Qo'y yubor. Sen aralashmagin. Ulgurmayotgandir-da. Yo'q nima? Telefonni ajratib bo'lmayaptimi keliningizni? Nimaga unaqa deysan? Nima qilsa gapiradigan o'zini eri bor. Men ham shuni aytyapman dada. Akmal bilan gaplashgandim. Uni o'zi yorilib qoldi. Qo'y, indama. O'zlari kelishib olishadi. Endi o'zligi kelishib olsa mayli. Men er-xotinni orasiga aralashadigan odatim yo'q. Lekin sizlarga qilayotgan muomalasi nima dada? Hozir men hazm qila olmayman bu narsani. Biz onang bilan o'rganib qoldik, o'g'lim. Nima?
qo'yaver, parvo qilma. Ey qara, boru sininga qarash. Xo'p. Dada, nima deganingiz bu? G'alat emasmi? Boshingizlarga chiqarib olibsizlar-ku buni. Ming marta aytdim. O'ziga ham aytdim, tig'am gapirdim, eriga ham aytdim. Ayasiga ham aytdim. Men tushunmayapman. Nima akmalli gap o'tmayaptimi xotiniga shunda? Shunaqaga o'xshayapti. Qayerda akmal o'zi? Ishdan kelmadi hali. Kesa men o'zim gaplashaman. Ukam. Butun boshli korxonasida 100 ta 200 ta xodimga gap o'tayotgan uyda o'zini xotiniga gap o'tmayaptimi? Men ham arosatda qoldim o'g'lim. Bo'pti dada. O'ylamang, siqilmang. Kesin, men o'zim gaplashaman, xo'p? Xo'p. Ey, xormeylar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Vaalaykum assalom. Qalay dedi? Yaxshi keldingmi, bolam? Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum, yaxshi charchamadingmi? Vaalaykum assalom. Qalay o'zlaringiz? Xullas, sizlarga bir yaxshi atir olmoqchi edim. Juda ham zo'r ekan-ey. Nima deysizlar, dadamga qanaqa? Oyimga qanaqa? Qimmatidan bir tursin uyda ikkita. Menga ham. Voy, qayerda ekan? Buncha yaxshi. Menga originaldan. Hamayli, originalidan. Endi do'koni qayerda bilmayman, internet magazinda ko'rdim. Internet magazindagi hammasi soxta. Yo'q, qo'ying. Internetdan bo'lsa kerak emas, to'g'rimi hojim? Ha. Bir narsaga tushunmayapman. Nega endi? Yaxshi-ku. Nega kerak emas deyapsizlar? Shunchaki. Shunchaki. Sababi kuygan og'iz qatuni ham puflab ichadi. A kelin. To'g'ri. Lekin hammasi ham bunaqa emasdi-da. Bozordan ham arzon joylari bor ekan. Lekin internetdan kerak emas bizga. Ha. Bo'lmasam kiyimlaringni kiyib chiqinda. Oyim bilan bozorga tush. Oyjon, buningizga bozor qilishni o'rgating. Qaynonangiz qanaqa o'rgatgan bo'lsalar, siz ham keliningizga o'rgatingda. Bergan 1 so'm pulingizni 10 so'm qilib barakali qilib bozor qilib kelishni o'rgansin, to'g'rimi dada? To'ppa-to'g'ri. Bunaqada birimiz ikki bo'lmaydi. Internetdan ko'ra yaxshiroq. To'g'rimi oyijon? Mayli. Ketdik. Bozor bo'lsa bozorda. Bir aylanib kelamiz. Yaxshi, o'zgarishlar yomon emas dada. Yo, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi bo'linglar. Sizlar qanchalik yaxshi bo'lsalaring, men shunchalik xursandman. Ha. Endi bir. Ha? Bir gap tashab ko'ray dedim-da, qani nimadirkin deb. Mayli, bozorga bor. Xohlagan narsasini olib ber. Tiling har doim uzun bo'lsin. O'zgarish bor, ish qiling. Bor. Xudoga men qatla shukr. Ha, yaxshi. Allohni insof bergan rost bo'lsin. Endi hozirgi kelinlarning avvalgi kelinlardan farqi bor-da, ozgina sabrli bo'lasiz-da. Mana akamni ham qarang, qanaqa qiynalyapti. Akang biladi. Xotiniga yaxshilab dars berib qo'ygan.